yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qiling. Bizning islom dinimiz eng yaxshi bu tan olingan din. Tinchlikni, osoyishtalikni, xalqni yaxshi ko'radigan din. O'zimiz dinimizda hammamiz bo'lib shukronalik qilishimiz kerak. Bu mamlakatda, vatanimizda har birtalaringizning alohida-alohida o'rinlaringiz bor. Xohlasanglar, mana shu bugun Alloh taolaning uyida bemalol chiqib o'zingizlarning fikrlaringizni aytishingiz mumkin, takliflaringizni aytishingiz mumkin. Kimdir nima xohish bo'lsa, marhamat, eshitishga tayyor. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Understand. We are one humankind, brothers side by side. We'll have no regrets, we will not forget. We are one humankind, sisters side by side. Nima dedilar? Yaxshi amal dedilar. Eng yaxshi ish nima deganda, badal faroiz, farz namozdan keyingi narsa odamning qalbi xursandchilik olib kirish dedi. For promises we made, we share once.